mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, iza nudiye lissalati min yevmil cüm'ati fes'u ila zikrillah ve zerul bey'a, zalikum hayrun lekum in kuntum te'alemun. Elhamdülillahi, assalatu vesselamu ala rasulillahi, emma ba'du. Muhterem aziz mihmanlar, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiler. Allah'a hamd olsun. Yaratken Rabbimizge şükranelerimiz olsun. Şu bugün 1442. Yenge Hicri yılını bana ahirgi cümaları, Muharrem'le ahirgi cümaları. Muharrem ayı mukaddestur. Hazreti İbrahim aleyhissalatu vesselam devirlerden 4 ay mukaddes iken, bu ayını insaniyet hürmetini saklayan iken, şunlardan bittesi Muharrem'dir. Bu bir iki. İkincisinden Muharrem ayıge Kur'an'da kasam bilen kegen. Bu büyük aylığı. Üçüncüden bu aylarda müşküller ansan, hacatlar reva bugün eken. Muhterem azler mi diye etrafını karaptırın. Bana şu bugün cüme ötse, keyingi cüm'a sefer ayını cümesi oladı. Demek keyingi yıl geçe, Muharrem aylar geçe, kim var kim yok. Allah'ım beriyetken nametlerine şükür kiltirip, kop yıl kop zaman Muharrem aylarına, cüm'alarına yetkezgin. Muhterem azler, keriler, Hazreti Cenab-ı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir hadisi mübareklerden birini eşitip koyaylık. Hozirgi Surxondaryoni Sherobod degan yerida Abu Iso at-Tirmiziy degan bir ulug' zot yotadilar. Bu zoti bobarakotni to'liq ismlari Muhammad ibn Isa ibn Thawra ibn Musa ibn ad-Duhhak As-Sulami, Ad-Darir, Al-Bughi, At-Tirmidhi hazretleri bo'ladilar. Şu 8 nomlari yozilgan. Buni hammasini tarixi bor. Bu zoti bobarakot 824-yilda tavallud bo'lgan ekanlar. 824. 893-yilda vafot bo'lgan ekanlar. 824, 893. Bu zot İmam Al-Buxoriy bilan zamondosh bo'lganlar. Bilamizki Hazrat Al-Buxoriy 810-yilda tug'ilganlar. 870-yilda vafot bo'lganlar. Hazrati Termiziyga İmam Al-Buxoriyni bitta gaplari bor. Siz bizdan ilm olib foydalanishni o'rniga biz sizdan foydalandik deb o'rgan ekanlar. İmam Al-Buxoriy Abu Isa Termiziydan ilm oldik sizdan deb o'rgan ekanlar. Mana shu zotni sunan degan asarlarda bir hadisi keltirilgan. Muhtaram azizlar, shunaqa hadislar borki, dunyo qonuniyat hisoblanadi. Abadiyat qonuniyat hisoblanadi. O'sha hadislardan bittasi. Bismillahirrohmanirrohim. Rufa'al qalamu an thalathatin anin niyami hatta yastayqidhu wa anis sabi hatta yahtalimu. وعن الصبي حتى يحتلم وعن المجنون حتى يعقل انا جمعت اللار مناسه شرخه قلم گناه yozmoqdan 3 kishida to'xtagandir manosi qalam lavhul mahfuz deydi bilmadim uni kayfiyati qanaqa lavhul mahfuz degani Ma'lumotlar to'planadigan, ma'lumotlar yoziladigan yer degan. Bilmadim u doskaga o'xshaydimi, oynakka o'xshaydimi, kompyuterga o'xshaydimi? Xudo taboraka va taoloning huzurida lavhul mahfuz bor ekan. O'shanga qalam bilan yozilgan ekan taqdirlar. O'sha yozuvda 3 odamga gunoh yozilmas ekan. O'shalardan qalam ko'tarilgan ekan. Birinchisi. Rufa'al qalamu an salasati Uxlab yotgan odam uyg'onmagunicha ana birinchisi. Uyqusirab qilingan gunohlar, uyqusirab qilingan jinoyatlar, so'zlar
yozilmas ekan gunohga. Aytmoqchi, uyquni o'zi uzrga kiradi. Masalan, Xudo undan asrasin, biz ishda shunaqa narsalar bo'lib turadi. Ayniqsa shu yozgi kunlar soat 4larda namoz o'qiladigan paytlarda ertalab soat 5-6 da ihsonlar bo'lib qoladi. Shunga biz va'da qilgan bo'lamiz. Uxlab qoladigan payt ham bo'lib qoladi. Xudo undan asrasin. Anta 500 ta odam kutib o'tiribdi, domla uxlab yotibdi. Nima bo'ladi u? Qanaqa tushuniladi u? Ha, mana onisini eshiting. Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Tabuk g'azovatidan qaytayotgan edilar deb boshlanadi rivoyat. Endi men qisqaroq aytyapman, vaqt e'tiboriga ko'ra. Endi bu Tabuk degani Madinadan bir 800 kilometrmi, vallohu alam, 900 kilometrmi, uni tasavvur qiling, 800-900 kilometrni. Bular endi tuyada otlarda kelishyapti, charchab ketadi, qo'shin o'ta charchagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, İçingizde bittengiz navbatçı bulsun. Ana şu navbatçı bizni bomdatka uyg'otur. Şunda Bilal ibn Rabah, bu adam Habeşlerden bu geldi. Men uyg'otaman ya Resulallah, men navbatçı bo'laman. Sahabeler hammasi bo'pti, Bilal navbatçı bo'ladi, ertalab azan aytadi, hamma uxladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ham uxladılar, hamma tin oldi. Lekin Bilal ibn Rabah'ın o'zi ham uxlab qoldi. O şunca leşkerinin içinden birinci olup Resulullah'ın yüzleri yugandılar. Resulullah'ın yüzlerine kıyas düşüp yugattı. Hep şuna kadar buluşu mümkün mü peygamberimizden? Buluşu mümkün. Ben onu sizin işte. Sahabelerden ikideleri ihtilam bulup kaldılar. Oşa cahide teyemmüm vacip buldu. Teyemmüm oşattan kaldı. Keyingisi. Hamma Bilal ibn Rabah'ını koyib ketdi. Qanaqa odamsan, senga ishonib biz xulasak, o'zing ham buna qo'ysan. Koymaylar Bilolni dedilar. Bu Allohni ishi dedilar. Shu bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdodni sunnatini o'qib berdilar, takbir tushirdilar, farzini o'qib berdilar. Uxlab qolgan odam, qanaqa namoz o'qish kerakligini ko'rsatib berdilar. Lekin umum xulosa, birodarlar, uxlab qolish uzrga o'tar ekan. Ne uxlab qolding andam manda? Birodarlar, odam uyqu yarim o'lik. Yarim o'lik. Uyqu uzrga o'tar ekan. Chunki kitobda uxlab yotgan odam uyg'onmagunicha gunoh yozilmaydi. Ikkinchisini aytdilar. Yosh bola sabiy, sabiy degan voyaga yetmagunicha dedilar. Sabiy o'g'il boladan misol olamiz, qisqaroq qilib aytam, shu katta mavzu bu. Bir o'g'lon bola tug'ilsa, 2 yashar u 6 oygacha chaqaloq deydi. 2 yashar u 6 oygacha aytadi chaqaloq deb. Chaqaloq deb atalishining sababi 2 yil 6 oyda radoat hosil bo'ladi. Radoat degani bizni mazhabda o'g'il bola, qiz bola o'z og'zi bilan ona ko'ksidan bir qo'ltim tomog'idan o'tqizsa radoat bo'ladi. Emizish sobit bo'ladi. Demak, ikkovi bir-biriga aka-uka, opa-singil bo'lib qoladi. Ikkovi bir-biriga abadul abadga nikohi harom bo'ladi. Shuni 2 yil 6 oy mobaynida bo'ladi. 3 yoshga kirgan bola emsachi, razoat hosil bo'lmaydi. 4 yoshga kirgan odam emsa ham razoat hosil bo'lmaydi. 2 yashar u 6 oygachasin chaqaloq deydi. Ikkinchisi 2 yaşar o 6 aydan 12-13 yaşkaçasını atını sabi deydi ana. Narasida deydi fars tilida. Birodarlar, sabini, go'dakni hukmi jinnini hukmi bilan barobardir. Yosh bolaning hukmi jinnini hukmi bilan barobardir. Azon aytirish makruh, takbir aytirish haromdir. Azon aytadi-ku masjidda, shuning yosh bolaga aytirib bo'lmaydi. Ovozi rasta bo'lmagan ayol kishini ovozini eslatishi mumkin. Undan tashqari, sabiy bilan tuzilgan shartnomalar, sabiy bilan qilinayotgan savdolar botildir. Go'dakka narsa sotib bo'lmaydi. Go'dakdan narsa sotib olib bo'lmaydi va go'dak zomin mastur. Zomin mastur? Akajon, mana shu choynagingizni bir ko'ray deb men olsam. Bu adam çayını esat etken ekenler.
Kolumga aldım çaynayını. Bitti koraydım aldım ama kolumdan çüp gitip kaldı. Sındı çaynayı. Ben narxini berişim vacib bo'ladi. Çünkü meni kolumdan sındı. Endi go'dakni qo'lda sinsa-chi. Amaka choynak sotayotgan ekansiz, choynagingizni bitta ko'ray deb oldi-yu qo'ldan tushib ketdi. Uni kim to'laydi? Sotuvchini o'zi to'laydi. Chunki o'zida ayb go'dakni qo'liga narsa berib bo'lmaydi. Illo ma'ruf narsani, illo ma'ruf. Ma'ruf degani hamma biladigan narsa degani. Masalan, nonni 2000 so'mligini hamma biladi. Bolani qo'liga 10000 so'm berib 5 ta non olib kelgin desa bo'ladi. Boshqa narsani savdoqi bo'lmaydi. Uxlab yotgan odam uyg'onmagunicha yosh bola voyasiga yetmaguncha, bu yog'ini ham aytib qo'ya qolaylik. 2 yashar 6 oydan 12-13 yoshgachasini go'dak deydi. 12-13 dan 35 gachasini yigit deydi. Yigit deb 15-12 dan 35 gachasini aytadi. Bu kitobda kelgan davr. Kitobda aytilganki, yigitlik davrini toat ibodat bilan o'tkazgan bandamni Qiyomat kunida soyamda turadi, arshimni soyasida turadi degan. Birodarlar, yoshligida, yigitlik davrida ibodat qilgan odamni Allohim oldida maqomi baland ekan. Nega domla uni shohi bormi? Nega uni maqomi baland? Chunki yigitlik davrida shahvatga rag'bat kuchli bo'ladi. Yigitlik davrida kayfu sapoga, dunyoga rag'bat kuchli bo'ladi. Shuni tiyib olgan odam avliyo. Shuning uchun martabasi baland uni. Nihol odamlarga namoz niyozni tavsiya qilsak. Yoshim katta bo'lganda pensiyaga chiqqanda o'qiyman ana. Ayo baraka topib ko'r, pensiyaga chiqqaningizda o'zi namozdan boshqa ish ham qolmaydi o'zi. Ichalmaydi. Davlaniya bor, sag'ir aralash, yurakka to'g'ri kelmaydi. U yoqqa bu yoqqa yo'rg'alanmaydi, belda quvvat yo'q, o'zi zo'rg'a yuribdi. Choyxonada bir tuzuk gap yo'q, g'ibat bo'lar bo'lmas. Bitta masjid qoladi. Yo'l. Unda o'ziga yarasha bo'ladi endi. Aziz aytganki, yoshligingda to'at qilsang, qariguncha ko'nikarsan. Qariganda to'at qilsang, ko'nikguncha ko'milarsan degan. Yigitlik davrida qilish kerak ekan. 15 dan 35 gachasi yaxshi ekan. Undan keyingisi 35 dan 50 gachasini kishi deydi. 35 dan 50 gacha bo'lgan odamni sansirash makruh bo'ladi. U kishi, u jiddiy odam u. 50 dan yuqorisini shayxi foniy deydi. Shayxi foniy degani dunyodan o'zini lazzatini olib oldi degani. Ha, e'tibor bering. 50 ga kirmagan odamni tobuti qizil anbar bilan o'raladi. E'tibor berganmisizlar shunga? 50 dan keyin oq tutiladi. Buni ma'nosi bu tovutda yotgan odam dunyodan lazzatini olgan odam degani. Qizil tutilgan odam hali 50 ga yetmadi degani. Buni sag'iri bo'lishi mumkin degani. Bu gap nega aytilyapti? Odamlar o'zini yosh sanayapti, birodarlar. Ya hali yuqoriga chiqing, o'zi ko'rsatgan joyga o'tirish kerak. Birinchidan. Yuqoriroqqa chiqing desa, men yoshman deydi. Nechiga kirdik? 55 ga. 55 ga kirib yoshmish u. Kim aytdi yoshsan deb? 83 ga kirganda haram deydi. Haram degani mo'ysafit degani, qariya degani kitoblarda. Qaysi bandam meni yo'limda yurib 1000 oyni yuzini ko'rsa, 83 yil u 4 oy. 83 yil u 4 oy umr ko'rsa, 1000 oyni yuzini ko'rsa Men u bandamni davzoqqa solgani uyalaman der ekan. Uyalaman, hayo qilaman. Shuning uchun 1000 oyni yuzini ko'rgan odamlarga duo berilar ekan. Ularni oldiga tushib yurib bo'lmas ekan. Ulardan oldin ovqat boshlab bo'lmas ekan. Ana. Demak, yosh bola voyaga yetmagunicha gunoh yozilmaydi va oxirgisi jinnini aqli o'ziga kelmagunicha gunoh yozilmaydi. Jinni degani jinni yun, jin tekkan degani. Bu ikkita yo'l bilan ekan. Bu holatga yetish. Xudo o'zi asrasin, bular taklifdan soqitdirlar. Majnunlar taklifdan soqitdirlar. Ularga namoz, zakot, roza, haj yoki mana u
insoniylik majburiyatlari ulardan soqit. Hamma dinda, hamma qonuniyatda. Bu ikkita yo'l bilan ekan. Bittasi tug'ma ekan, ikkinchisi moddiy ekan. Ya'ni o'sha hayot mobaynida orttirilar ekan. Shu ikkovini aqli o'ziga kelmaguncha gunoh yozilmas ekan. Ana endi boshqatdan aytaman hadisni. Qalam uch insonga toifaga gunoh yozishdan to'xtamishdir. Uxlab yotgan odam uyg'onmagunicha, yosh bola voyaga yetmagunicha, jinnini aqli o'ziga kelmagunicha. Ana endi savol, domla shu gaplarni shuncha gapni nimaga gapirdingiz? Javobni eshiting birodarlar. Birovni to'yda o'tiribmiz, nihoyatda qo'yda chiqib ko'payib ketgan. Ayniqsa endi bitta xonadonda bo'ladi endi har xil gaplar, lekin bolalar taloq degan gapni gapirib yuboryapti. Ketiga aytadiki, masidim, kayfim bor edi, esimda yo'q ekan. Birodarlar, mana shu uchta odamni talog'i tushmaydi, qolgan hammani talog'i taloq. Hushyor bo'l mo'min. Men masidim, mast bo'lsam ham o'tadimi deydi. Iya, senga savol. Xudo ko'rsatmasin, mast holatda mashin minib birovni o'ldirsang, davlat seni kechirib yuboradimi? Voy, mast ekansan, ketaroq qol, keyin safar. Yo'q. Mast bo'lib rolga o'tirgani uchun jazosi og'irlashtiriladi. Shariatda ham shunaqa. Shuning uchun muhtaram azizlar, taloq so'zlari bunaqa gaplarga tillarimizni aylantirmaylik ekan. Faqat uch kimsaniki o'tmas ekan, qolgan hammasiniki o'tar ekan. Bu jiddiy gap ekan. Alloh taboraka va taolo barchaga tavfiq bersin, rusht bersin, hidoyat bersin. Endi albatta bir narsa, bu narsalarni bir o'tirib hamma tomonini yoritib, hamma tomonini yetkazib bo'lmaydi albatta. Ozgina-ozginadan aytib turilsa, bitta-bittadan aytib turilsa, qalblarga kirib javob bo'lsa, shoyat bunga amal qilsak, haq janobi Rasululloh Mustofodan barchamizga shafoatlar nasib bo'lsa, ey Allohim, Hazrat payg'ambarimizning shafoatlaridan barchamizga nasib etgin. Chahor yor bo safodan Allohim rozi bo'lsin. O'tgan olim ulamolarni Allohim rahmat aylasin.